مقابل انرژی منبعلردن فایدالانش بو ارقالی انرژی برقرارلیگی و اقتصادی سمردارلیگی ایرشش زمان طلبه. بو بارده اینقصه قیاش پانیلاری کین اوملشب برلمچه تلوگی ایلموخته. سوسان نمانگه ولایت ده بگون میندن آرتق تدبرکارلیک سوبیکتلار قیاش پانیلاردن فایدالانه یادگن بولسه الیکتن آرتق اشلاب چخارش کارخانه لرده مینی فوتو الیکتر ستانسیلار اونتلگن. مخبرمز شو موضوده سوز یورتده. Tumandagi Chus tekstil korxonasi 2000 nafar xodim mehnat qiluvchi viloyatdagi eng yirik tekstil quvvati. Korxona gazlama to'qishdan tortib tayyor mahsulotgacha bo'lgan barcha bosqichini o'z ichiga oladi. Turgan gapki, energiya sarfi va xarajati ham ozmuncha emas. Yiliga 9 million kilovat soat energiya sarfi va bunga ketadigan 5 milliard so'm. Hozirda korxonada quvvati soatiga 792 kilovat soat bo'lgan mini quyosh fotoelektr stansiyasi barpo etildi va bu orqali ham energiya barqarorligiga ham iqtisodiy tejamkorlikka erishilmoqda. Korxonada tashkil etilgan 1440 dona quyosh panellaridan iborat ushbu fotoelektr stansiyasi hozirda oyiga 113 000 kilovat soat elektr energiyasi yetkazib bermoqda. Umumiy sarfimizni 20%gacha iqtisod qilinyapti. 700 000 kilovat elektr energiya olardik. Hozirda 120 000 kilovatgacha iste'molimizni quyosh panellar bizga qoplab beryapti. Oyiga 100 milliondan ortiq mablag' tejash bo'lyapti. Boshlayotganimizda albatta qo'rquv bo'lgan. Hozirda buni foydasini biz ko'ryapmiz, bilyapmiz. Xuddi shu kabi amaliyot tahliliga uchi tumandagi korxona misolida e'tibor qaratamiz. Tumandagi bu quvvat yiliga 7 tonna kalava ip va 200 ming donadan ortiq tayyor tekstil mahsulotlari ishlab chiqaradi. 600 nafarga yaqin ishchi xodim mehnat qiladigan ushbu korxonada 4 oy avval 3 megavatli qiymati 2 million AQSh dollariga teng fotoelektr stansiyasi qurilishiga kirishildi va bugungacha 500 kilovatli qismi qurib bitkazilib, foydalanilmoqda. Hozirgi kunda korxonamizning bir oylik elektr energiyasi iste'moli 1 million 350 000 kilovat tashkil etadi. Qiymatini hisoblaganimizda 1 milliard 450 million so'm tashkil etadi. İyul oyi davomida iste'mol qilayotgan elektr energiyamizning 10%ini o'zimiz ishlab chiqarishga erishdik. Korxonamiz avgust oyi yakuniga qadar 2500 kilovatli quyosh panellarini ham o'rnatib, ishga tushirishni rejalashtirilgan. Biz bu bilan oyiga 500 million so'mdan ortiq mablag'imiz tejab qolinishiga erishiladi. 3000 kilovatlik quyosh panellarini o'rnatish uchun 2,5 million dollardan ortiq mablag' sarf qilinadi. Bu mablag'lar 4 yil ichida o'zini qoplashi hisob-kitob qilingan. Ishlab chiqarishda bu kabi yashil samaradorlik Qosonsoy tumanidagi yana bir ishlab chiqarish subyekti uchun ham yaxshigina iqtisodiy tayanch bo'lmoqda. Korxona 4 gektar yer maydonida joylashgan va 4 ta yirik binodan iborat. Bugungi kunda 2.2 milliard so'm mablag' hisobiga qariyb 600 kilovat soatli fotoelektr stansiyasi barpo etildi va bo'yash bo'limi to'liq shu stansiya hisobiga ishlamoqda. Prezidentimiz ham ta'kidlayaptilarki, sanoat korxonalarini quyoshli stansiyalardan foydalangan holda ishlab chiqarish yo'lga qo'ysa, tadbirkorga ham foyda va iqtisodiy o'sish ham zo'r bo'ladi. Ishlab chiqarish texnimizni tom qismiga 1000 dona 550 kilovatli quyosh panellari o'rnatdik. Biz oy davomida 400 ming kilovatli energiya resursini ishlatsak, 120 kilovat shundan quyosh paneldan foydalansak, haftani 4 dam olish kunlarida biz 20 ming kilovat asosida energiya resurslarini biz davlatga sotyapmiz. Korxonalar uchun bu kabi yangi yondashuvlarni qo'llash o'z o'rnida juda ahamiyatli bo'lib boryapti.